Como é que foi esta coisa? Estava o carro que eu pude mandar. Bardzo bo karupka olama çünkü reklam falan bak için oç deyse kur falan dışı reklam alır. Çünkü içine iş nasıl böyle geldi. Bize karupka öyle işte geldi. Silahı davranır. O dışlaya vakit geldi ki ama eli bir de maksat bak öyle bize. Koklayan paytaş vurup keş kurulma kunduzun kurup olası da ilk tek kilit sırası dastakka bir pul. Sırası olup reklamına kur dışı cöyde kursat kireydiyse kompaniya qonuniy ochilmagan bo'lgan, militsiya ushlayapti deb qo'rqqan, keyin kompaniya ochilmagan, hech kim daromad olmagan, qani daromad oldingizmi desa, yana to'xtab qolingan. Shu doim bormi, qomni ko'rsating. Qancha oldingiz siz? Ochildimi? Ochilsin, keyin azo bo'lamiz deb orqaga o'zini olib qochganlar juda ham ko'p bo'lgan. Shu jinsdagi yaxshi bo'ldi-da, masalan sizlarga juda imkoniyat zo'r hozir. Hozircha bemalol xohlasangizlar, masteringlar ko'rsatib beriladigan, nimalar bo'ladi? Masalan, 300 piva qiladigan kishiga, masalan, xemaqimni yaxshi tushuntirsangizlar, reklama qilsangizlar, o'sha 4 kishi olmoqchi bo'lsa, siz bitta qo'lingizdan o'sha сразу 300 piva keladi. Сразу daromadga chiqib yurasiz. 3 ta odam bilan birpas step yopib olasiz ham. Masalan, men o'zim qimmat deb o'ylaydim-da, O'zbekiston sharoitida 100 dollar qimmat, lekin 100 dollar emas, 3 million, 4 millionga masalan, qo'yloqlaringizni ko'rsatasiz, boshqa bir odam qo'shilsa, o'tdi-ku ama narsa. O'sha narsani 2 barobar, 3 barobar sotsangiz, oddiy trim olsa ham 1 yilda 100 dollarlik barmi qoladi, sotib oladi. Xohlaysizmi yo'qmi? 1 million chiqmaydi. Shu uchun ko'r tushuntirib reklama qilsangizlar, hamki alasiz, boshlanishda men nima haqida tushuntirganman, hech kim to'g'risi uncha ishonmay, o'n og'zini o'zi iltimos qilib, telefon qiladi. O'sha xemaximdan bitta urib bering, yo bo'lsa menga olib bering, biz nima qilamiz? Yo'q, o'zingiz sotib oling, o'zingizga minus beradi, o'zingizga boy beradi desak, kelib bemalol Old boys, oylik bir tushadi.